Qayoqqa borsam ekan? Qayoqqa borgim kelmayapti. Mana shu qishlog'imga, shaharga ketdimmikan? Telefonim bor bu yoqda, lekin ovqat yo'q. Salom, obunachilar, sizlar bilan men. Qayoqqa Wow, sakkiz oyoq. Biz allaqachon borib olishimiz kerak. Qayoqqa qo'yamiz? Mana shundoq suzib borishimiz kerak shuncha joy. Ay, charchadim. Ay, charchadim. Ay, baliq o'laymikan? Nima qilishni bilmayman. Mana yoqda yasab qo'ysak bo'ladi-ku. Man qayoqqa qarab ketyapman? Qayoq edi qishlog'im? Hop. Nimalar bor? Yo'q, man bolalik. Qani bolalik? Mana shuga borishimiz kerak. O'tirib olishimiz kerak. Qayoqda edi? O'sha yoqqa borib suzish kerak. Ketdik. Shu quchog'im turyapti. Mandan aylanib o'tamiz. Tushamiz. Sen tezroq. Hozir ana bo'ldi endi. Ayoqdan boramiz. Charchab ketdi qo'lim. Bu jijina quyonlar, bu yoqqa kelinglar. Uraman. Ketdik. Hazırlaştım. Bosti edi. Bosti gazini. Ay qo'y, ay qo'y. Suv ololmayman-ku. Ah. Boraymi, bormaymi? Ay, ay, shunaqa ketdi bo'ldi. Shu bu yoqqa tushsam ustim shalabon bo'lib ketadi-ku. Mamadan olishim kerak. To'xtanglar, do'stlar, mana bu yoqdan o'tib ko'ring. Qayoqqa? Qayg'im tushib ketdi-ku. Qani ustim shalabon bo'lib ketadi-ku. Tezroq olishim kerak desam. Bak. Yo'q. Yo'q, bo'lmabdi. Bo'lmagan bolalar. Endi ketdik. Ah. To'g'ri. Mana ketganda. Faqat qayig'im. 1, 2, 3. Hazırlaştım. Mana. Mana. Oy. Oh. Quvali. Kelmas. Oh. Mana bitta qani yo'q bo'lib ketadi. Ketdik. Давай yaxshilab qo'rqilalaring, boycha uyuma. Bo'l, bo'l, bo'l. Ketdik. Hammasini tashimiz bo'ldi. Mana 64% o'yin topganman menimcha. Va qanaqa o'rnatamiz? Ma qoni ochib ketdim sen. An yomon bo'ldi boya. Endi o'zi. Qoldi. Suv bo'lmasam bo'lmaydi. O't kimdir suvdan ham. Top-toza suv. Top-toza suv. Hozir mana bu olsin lekin. Xo'p. Qani? Nima bo'ldi hozir? Bug bo'lgan, bug bo'lgan. Bug bo'lib. Yo'q. Men yo'q, haliyam odam. Hech bola qilmayman. Boyman-ku. Farqi yo'q. Masinichklaring ketdimi? Bokilidi. O'zim o'yinga olib qo'y. Sinchklabimi? Gamburger bilan, pizza bilan. Вообще zo'r ketadi. Ketdim, stop bilmavali. Hop. Mana shularni aloviy qalqdan. Ikkitasini, uchtasini oldim. Yo'q. Bas yaxshi. Mana bo'ldi. Bunda kerak va bo'ldi. Lopatkayam kerak emas, buyam ketdim. Ketdim endi shaharga manziq. Va nihoyat qishlog'imga kirdim. Mana sendvichlar, mana KFC, mana pizza. Qalamliklar yo'q. O'zim yeyman bo'lsam. Qani, bir, ikki, uch. Och qovini ochamiz. Ana, ochildi, do'stlar. Mana buni, ana. Hozir ana bo'ldi. Va birinchi bo'lib eng yaxshi ko'rganim sendvichlar yevoramiz. Eng yaxshi ko'rganim sendvichlar. Yo'q, KFC bo'lmaydi, pitsa ham yaxshi. Va qovun. 9-qishloqda Herobrine kelmoqda. Hazırlaşayotganimiz yo'q. Chunki baribir Herobrine keladi. Lekin afsus, 14-qishloqqa kelmaydi. Chunki 14-qishloqda qo'rqoq, bilmayman nimaga qo'rqadi. U yerga kelmas ekan. 13-qishloq lekin yo'q. Lekin pulli Minecraftda bor-ku. Ha, 12ga ham, 11ga ham, hamma qishloqqa keladi, faqat 13 bilan 14 emas. Chunki 13-qishloq yo'q. Chunki u, bilasizlar nimada? Pulli Minecraftda dadam. Shuning uchun qishloq yo'q. Men bilmayman, 14-qishloqdan qo'rqadi, bilmayman men. Mayli. Xayr. Yo'q. Yaxshi-ku bu degani. Yaxshi-ku bu degani. Mana bu tashlay. Hozir. Buni to'xtanglar. Boshqatdan yozamiz bo'lmasam. Mana va buni qilamiz. Давай. Yozamiz. Hop, buni B Bo'ldi, do'stlar. Obunachi bo'lib qo'ying. Iltimos, obuna bo'ling. Qochdim, senga aytmadim. Obuna bo'lib qo'yinglar. Men otdim hozir. Kirib bo'lmaydi-ku aytgan. Mana qaranglar, mani otim mana. Ya. Mana katta til bilan yozinglar. Mana bu birinchi bo'lib mana shunaqa ayga o'xshaydigan qilib olasizlar. Yozinglar. P kerak. Men P topishim juda ham qiyin. P A G G menda A E A, keyin pastdagi mana bunaqa qilib qo'yasizlarda, pastda keyin kattasini boshqa yozing. U Z B. Mana shuni yozsanglar, salgina qayiltirsanglar korol bo'laman. Man shu yerda turgan bo'laman. Men kanalimga kirib beraman. Mana YouTube'ga kiramiz. Mana hozir va mana 31 obunachimiz bor. 58 ta video, do'stlar. Mana bemalol o'tib, shortsim ham ko'p, do'stlar. Eng ko'p просмотр mana bu. Bitta obunachim yozibdi. Qashot ketdi deb, keyin unga javob qaytardim. O'qib olinglar lekin, do'stlar. Hay, obunachilar. Hayır, like bosib, obuna bo'linglar. Roblox. Tik. Roblox o'ynaysizlarmi, bolalar? Unda o'ynasanglar, mana bunda Roblox qidirmoqchi bo'lsanglar, mana hozir o'rgataman sizlarga. Hozir qanaqa yashil rangim ko'k. Endi yozamiz qochib turish. Mana qaranglar. R yozamiz. R deb yozsanglar, birinchida Roblox chiqib keladi. Roblox mana chiqib keladi. Birinchida Roblox chiqib keladi birinchisida. O'shani bossanglar, Roblox o'ynay olasizlar bemalol. Shuncha bosib qo'yinglar. Bu Minecraft o'rgatganmanmi yoki o'rgatmaganmanmi? Xullas, bilmayman. Mana do'stlar, hozir ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar. Mana bu nomi chiqib turibdi. Shuni yozib olasizlar. Yozib oladiganlar mana Craftsman deb yozsanglar, mana bu ham esdan chiqib ketmasin. Mana bu yerdagi hozir ko'rsataman. Mana bu G bir bola bir bola degani. Mana buni ham yozib olinglar. Mana shularni yozinglar, bo'ldi. Chiqadi. Xayr, obunachilar. Xayr, xayr, xayr. Xayr, yana bitta narsa aytaymi? Kreativga sizlarni aldaganman. Kreativga bemalol bo'ladi. Mana qarab turinglar sizlar. Mana. Tushunolinglar. Mana shu narsalar chiqib keladi. Abone bosib qo'yinglar. Kam bo'ladi. Biza elita bo'lsam bitta judayam zo'r Minecraft aytaman. Lekin ana balki o'shani aytmayman. 300 ta like, 100 tami nechta degandim. O'shani qilsanglar, man o'sha Minecraftni ko'rsataman. Lekin man hali uni o'tkazmadim. Bir dona harfini aytaman, bo'ldi, topib olasizlar o'zinglar. Birinchida chiqmagan bo'ladi. Bismillah. Qani Play Marketga mana kirib oldinglar. Mana kelgan, mana bitta qilasizlar. Mana yo'lini qilmanglar. Bunda aniq chiqmaydi. Nima aytaman? Xo'p, 3 ta nomni aytaman. Qaranglar, Minecraft deb yozinglar-da, mana Minecraft deb yozdim men. Kirib ketdim. Mana yozsanglar, mana Minecraft, hop. O'zi topib beradi mana. Hop. Nechta ama o'rgatchamidi. Hozir mana bu yoqqa kirasizlar-da. Mana bosasizlar. Unda olasizlar, uni boshqacha yozib olaman. Mana do'stlar, hozir mana men kirib olaman. Lekin asli bilaman. Nima bu, qanaqa ekan bu o'yin? Buni ustiga o'tkazish kerak. Bu o'yin emas lekin bu do'stlar. Bu o'yin emas. Hali man yarmin. Lekin keyingi harfni aytmayman. 3tadan juda ham ko'p o'tdi. Ayoq. Like bosinglar, obuna ham bo'linglar. Xayr. 50.